Mast ayladi, sarmast ayladi mening yuraginamga ishqni. Manga qarang, quda. O'ylab. Ha, shuncha so'radim, aytmadingiz, kuyov bola nima ish qiladi o'zi? Qudashi sir bo'la qolsin. Vaqt kelsa o'zingiz bilasiz. Ancha chetdan ushlayapti-da xotin. Voyjon, dadajon, kuyovsi tentak ekan. Ayhan menga yor endi maysal xalosh damlab shu kun menga yor endi yoqaki yoqaki dor endi. Quda, o'g'lim operachi. Mana sizga haqiqat. Yaxshilikka bo'lsin, ish qilib ketdimmi? Spur yor, xafa qilma yorini, yorini. O'chiring ey. Bor o'shalarga bor, agar sen sochilmas. Ovqati sho'r ekan mana bu xotinni. Jonga tegdi, ajrashaman. Ketma yonimdan, ketma sensiz. Qanaqa odamsiz o'zi? Sanga haqiqat aytsam, man mana shu Avidan suvlardan ichaman. Buni har xil ta'mlari bor. Ishonasanmi, shuni ichganimdan keyin talantimga talant, ovozimga ovoz qo'shilyapti, kayfiyatimga kayfiyat qo'shilyapti. Ishonmasang, bitta ichib ko'r. Ah, demonacha ekan. Besamo, besamo mucho. Sal eshak ovoziga o'xshab qoldi. Ko'proq ichish kerak. Ничего. Qani, oilaviy ichamiz, kayfiyatimizga kayfiyat, quvonchimizga quvonch qo'shilsin. Abida.